Qashqadaryo qamashi bu darajada uzoq deb o'ylamagan edim. Kechqurun 5 dan beri yuribmiz yo'lda. Mana qaranglar. Broken heart is all that's left. I'm still fixing all the cracks. All I still got a love is ruin. I carried it, carried it, carried it on. Laps berdik, gapga javob berdik, mana xudo xolisi uyiga chop kelaman dedim, mana qidirib topib, mana sahardan beri mana soat nechchi bo'ldi? 2 bo'ldi. 2gacha qidirib yuribman, xudo xolisi kelib qoldik videoni to'liq oxirigacha ko'rsanglar, topshirganim hammasini qo'yaman. Do'stlar, vanoqay deb keldik. Shu darajada uzoq ekan. Ey, mana ko'ryapsizlar, mana shu yerdagi yurtdoshlarimizgacha bu shoumiz kirib borganidan men juda ham xursandman. Xudo xolasi mana keldi hozir. Videoni oxirigacha ko'rsanglar, tanishib, yutgan odamlar bilan gaplashib, xudo xolasi birgalikda topshiramiz. Keldik. Tushuntirgan bo'lsak, kecha men 24 soat qidirdim bu insonni. 24. Berib olsam bo'lardi lupo odamga. Masalan, opaga berdim nima, boshqaga berdim. Lekin haqqoniy bo'lsin, shu adolatli bo'lsin. Halol joyda baraka bo'ladi, to'g'rimi? O'sha uchun o'zim kirishib bollaga ishonmasdan qidirib topdim. 23:00 gacha ulgurmasam, boshqa yerda o'ynayman. 2 soat qolganda 22 soat deganda chiqdi, topildi bu. Nasib ekan. Mana mashina keldi, bu mashina bitta sirni ochaman. 5ta jentra qo'yganmiz. 5ta jentrada mana shu jentra o'zim mengan. Sizlarga nasib kelganiga men juda xursand edim. Mana shuncha yurtdoshlarimizni ko'ryapti, ijtimoiy tarmoqlarda siz qidirib top keldik. Men bu yerlardan odam yashashini xayolimga sig'diraman. Turyapti, adashib qoldik deb o'yladim. To'g'risi. Ya, rostdan. Adashib qoldik deb o'yladim-da. Lekin ko'rdim, juda xursand bo'ldim. Mana shu tog'da yashaydigan, mana shu darajada yurtimizni bir chetlarda yashaydigan insonlar ham Instagramda xabardor ekan. Men vaqtsiz boshim ko'p ketdi. Rahmat sizlarga. Endi bitta fikrlarni aytib qo'yasiz. Qanaqa bo'ldi? Nima bo'ldi? Mana haqiqatsiz tanish emasmi? Hammamning qizi emasmi? O'sha bitta. Bir qizi, buni qashqadaryoga qiziqardim. Instagram 3 yildan beri ishlatgan bo'lsam. Eng oxirgi vaqtda sarx bo'lishovga qatnashdim, yetolmadim. Keyin bu instruktorlar shouga boshidan qatnashdim. Boshida videosini erinmasdan do'stlarimga yuborib, do'stlarimga yuborganim foyda bergan ekan. Chekin shu orqali, kursdoshlarim orqali bir soatdan keyin, bir soatdan keyin bo'lishovga qayerdan eskim sizmi? Keling, keling. Qalay xursand, endi kelinlarni nechta? Kelsagina ikkov tayyorgina.
Endi kelinlardan eng yaxshisi qaysi biri? Hammasi yaxshi. Yaxshi, do'stlar. Endi bizdan ham hammasi kelayotgan kelinlar kelsinlar. Xursandmisiz, nima deysiz? Mana xursandman. Sizga javob keldik. Rahmat sizlarga ham, prezidentimizga ham rahmat, sizlarga ham rahmat. Xo'p, qaranglar, bizga Sariq bola to'yis komandasi yangi maxsus ishlab chiqarganmiz. Sariq bola to'yis hurmatli dillerlar, men pastdagi raqamlarga murojaat qilib, bemalol xarid qilsangizlar bo'ladi. Bolajonlar uchun respublikamizda hamma do'konlarda, hamma o'sha joylarda bor. Bu mamlaka tilla tuxumcha, buni ichida ming xil o'yinchoqlar bor. Har xil o'yinchoqlar chiqadi. Buni endi hozir men tarqatsam, bolajonlarga men tarqatsam, bilaman yetmay qoladi. O'sha uchun kimni men so'kar? O'sha uchun men ham onamga topshiraman. Bolalarga berasiz bizning nomimizdan. Sariq bola to'yisini kim xarid qilmoqchi bo'lsa, hamma do'konlarda bor. Dillerlar va pastdagi raqamlarga qo'ng'iroq qilasiz. Endi tirikchilik orada reklama chaqirib. Ha, rahmat. Do'stlar, aristokratlar shouda Qashqadaryo, Qamashi, Changa qishlog'ida 1, 2, 3 Do'stlar, shu bilan videomiz yakuniga yetadi. Boshda biz niyat qilgandik, ilohim eng kerakli, eng muhtoj samimiy insonlarga nasib qilsin deb, mana Qashqadaryoda Qamashi Changak qishlog'ida mana shu xonadon sohibi va sohibalariga mana bu jentra nasib qildi. O'zim mingan jentram. Mashinani topshirdik. Xudo xolasa bu bizning hisobda 3-chi jentra, 4-chi jentra Buxorolik akamizga ketdi. Xudo xolasa 23:00 da ko'rsak bugun vaqtini video qilib qo'yamiz yoki uzoq ertaga 23:00 da 5-chi jentra o'ynaymiz. Nima deyman? Yaxshi niyat qilsa hamma narsa amalga oshadi. Mana ko'ryapsiz, yerdi vapshi eng oxiri ekan. Yo, qidirib topib keldik, Alloh nasib qilgan ekan. Qancha o'rtada qiyinchiliklar, tushunmovchiliklar bo'ldi, lekin qattiq turdik, xudo xolasi. Nima bo'lsa ham haqqoniy, maksimal halol bo'lamiz deb. Va men o'ylayman, gapimiz ustidan chiqdik. Sizlarga ham ishonchingiz uchun rahmat. Xudo xolasi, bundan keyin bundan ham katta shou qilamiz. Hammaga rahmat. O'zlaringizni ehtiyot qilinglar. Aristokratlar show original 1 profilga kirib, podpiski bo'limidagi barcha homiylarga obuna bo'ling va profil shapkasidagi ssilkaga kirib, Telegramdagi homiylarga ham obuna bo'ling. Mana shu videoga like bosing va video ostiga istagancha do'stingizni belgilab, do'stingizga yuboringlar. Imkoniyatni qo'ldan boy bermang. 5-chi jentra aynan sizga nasib qilishi mumkin. Hammaga omad.